Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli opa singillar, 5 kun ichida 5 kilo вес tashlashni kim xohlayotgan bo'lsa, yana arzimagan atigi 39 ming so'mga, bunaqa summa umuman hech qayerda yo'q. Men shu Instagramga kirganimdan beri 39 mingga birovni ozdirgan odamni ko'rmaganman. Bunaqa ishni faqatgina Sadoqat qiladi. Hoziroq Sadoqatga yozinglar, tez, уже ertaga boshlanadi marafoni. 39 ming so'm to'lov qilasizlar, 5 kun nazoratda, o'ylanglar, 5 kun sizlarni o'zi nazorat qilib ozdirib beradi. Agar kim mana shu 5 kun ichida haqiqatdan zo'r harakat qilib ozsa, o'zlarini qolgan kurslariga ham olib qolar ekanlar. Shundoqga qizlar, o'ylayapsizlarmi? Bunaqasini faqatgina Sadoqat qiladi. Man sizlarga Instagramlarini, Telegramlarini qoldirdim. Tez kirasizlar, o'zlariga yozasizlar, ma'lumotni olasizlar, to'lov qilasizlar. Маза qilib 5 kun ichida bitta ozib olinglar, keyin menga yozinglar обязательно. Mana buncha ozdim.